İşten keyin sen uyga ketasan, dadam bilan biz video olamiz. Yo qolasan sen. Video olishni ko'rasan. Yo ko'rmasin. Nima qilasan? Assalomu alaykum va rahmatulloh. Marhabat sizga. Agar hozir YouTube'chilar kuzatayotgan bo'lsa, YouTube kanallari borlar, zaps qolinglar. Hozirgina Feruza sobiq partnyorimizning intervyusini ko'rib chiqdim. Alloh kifoya qilsin. Shunaqa kun keladi. Bir hafta yoki 10 kundami inshaalloh men ham haqiqatni aytib chiqaman. Feruza opaning intervyusini ko'rdim. Alloh kifoya qilsin yolg'on gaplar uchun. Xolisman, hammasini aytib beraman. Azgina qoldi, xudo xolisa, shovqin bo'lyapti. Hozir. Xo'p, Feruzani intervyusini ko'rdingizmi deganlar? Ha, ko'rdim. Alloh insof bersin, kifoya qilsin. Men xudo xolisa hamma haqiqatni inshaalloh yoritib beraman. Qanchalik to'g'ri gapirdilar. Endi men intervyuimdan keyin, nima deydi, men gapirganimdan keyin, men o'zimni haqiqatni aytib berganimdan keyin qanchalik to'g'ri gapirganligini o'zingizlar guvoh bo'lasiz. Endi nimaga ba'zi bir masalalarni gapirmagan, pulga taqabdi hamma narsani. Xo'p. Birinchidan men Alloh uchun bu narsani pulga qilmaganman. Nega 1000 dollar haqida gapirmagan, oyiga 1000 dollar berasan degan gaplar bo'lmagan, o'zi 1000 dollar so'ragan vaqtlari. Xudo xolisa bu haqida so'rab bilib olasizlar azgina qoldi. Mani yomonlab intervyu berib tashabdi. Mani haqimda yomon bir anaqa, mani shaxsiyatimga tegadi degan gaplar amalda yo'q. Mayli, amal mana amalim meniki. Mana amalim bo'yicha u menga javobgar emas. Amalim bo'yicha o'zim javobgarman. Va nima deydi? Mani maddoh bir munofiqqa chiqargan insonlarni asl yuzini keyin xudo xolisa bilib olasizlar. Xudo xolisa insonlar. Azgina qoldi. YouTube'da ko'rsanglar bo'ladi, YouTube'da. Intervyusini YouTube'da bemalol ko'raveringlar. Men haqimda juda ham bir iliq fikrlar bildiribdi, rahmat. Inshaalloh haqiqat oshkor bo'lganda bilib olamiz. Dilim og'ritardi u kadrda ayollarni nima deydi, e'zozlang degan narsa olib turib, biror marta biror insonni ayolni dilini ortmaganman. Lekin hattoki jamoamizdagi hozirgi Shahzoda degan qizimiz ham bor, partner qizimiz, aktrisa qizimiz. Shu qizni ham urishaman. Urishishimga sabab nima? Yomon bo'lgin demayman, to'g'ri narsani aytaman, to'g'ri narsani talab qilaman. Xatosi bo'lsa, xatosini yuziga aytaman. Uni ham xuddi shunaqa xatosi bo'lsa, endi zvezda bo'lib ketib qopti, men bilmay qopman. U meni ko'targan ekan. Demak, u meni zakilarni zakilar bo'lib ketishiga u sababchi ekan. YouTube'da to'g'risincha men bilmayman qaysi kanalga anaqa qilganini ko'rmadim, faqat o'zi videosini ko'rdim. Inshaalloh nasib qilsa azgina qoldi, intervyusi chiqadi, xudo xolisa. Yomon birovni yomon bo'lsin deb urushmayman hech qachon. Va o'zimdan o'zim urushmaganman. Mana bu qarz bitta o'zi chiqmaydi-da, ikkita bo'ladi-yu. Ikkita tarafdan kelsa qarz bo'ladi. Ziyodilla aka, assalomu alaykum va rahmatulloh. Akajon yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Kamoliddin aka, assalomu alaykum va rahmatulloh. Akajon yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Ahvollaringiz yaxshimi? Aytayapti. Mayli, xullas. Alloh insof bersin. Ani yomon ko'rsatganlarga inshaalloh xudo xolisa. Nima deydi? Javob oladi hammasi xudo xolisa inshaalloh. Men ishonaman. Ha, o'sha men bilan oldim o'ynagansiz. Pulga taqabdi va insonlar Alloh uchun qilindi degan narsa pulni olish kerak. U menga 1000 dollar berasan degan insonlar bor. Keyin ba'zi bir oldingi qo'shtirnoq ichidagi o'zlari ibratli roliga oladigan ba'zi bir insonlar bor, oldin men bilan ishlagan, ya'ni men ular bilan ishlaganman.
o'sha insonlarga ham aytadi, o'sha insonlarga ham aytadigan gapim bor. Bo'ldi qilinglar orqadan gapirishni, iltimos sizlardan. Sizlarning asl yuzinglar qanaqa bo'lganini men yaxshi bilaman. Sizlarning asl yuzinglar qanaqa holatda ekanligini bilaman. Qaysi